sodungyo sodongg qo'shig'i qadim pekjeda sodong degan kambag'al biroq aqlli o'spirin bo'lgan edi sodong qo'shni davlat shillaning sonhua malikasi maftunkor degan mish mishni eshitib shillaga borib bunday qo'shiqni yoydi shilla malik, sonhua malika yashirincha turmushga chiqib har kuni tunda sodongni oldiga qidirib boradi ining bolalari ma'nosiga ham tushunmasdan bu qo'shiqni tarqatib yurishdi bu qo'shiq qirolning qulog'igacha yetib borib jahli chiqqan qirol yomon mis mish mish tarqagan malikani saroydan badarg'a qildi yuzini ham tanimagan sodon bilan mis mish mish tufayli saroydan badarg'a qilingan malika uzoq qishloqda bir yigit bilan uchrashdi u yigit malikaga qulay sharoitlarda yashay oladigan darajada yordam berdi va ikkala odam ozaro sevishib qolishib oila qurishdi son'o malika mis mish mishni yoygan odam darhol yonidagi o'zining turmush o'rtog'i turmush o'rtog'i degan haqiqatni eshitib hayratdan yoqasini ushladi biroq sodong haqidagi uning ko'ngli o'zgarmadi sonhva malikaning yordami bilan tahsil ham olib pulni ham ko'pgina to'plagan sodong keyingi pigjening qiroli bo'ldi bu kishi darhol pigjnin pigjeni yirik rivojlanishga olib kelgan muvang qiroldir deb vatimiz ertagimiz o'z yakuniga yetdi